Okalar, hammamizga nasib qilsin shunaqa BMW. Короче, bu BMW 999 ta chiqarilgan ekan. O'shani bittasida men o'tiribman. Harman Kardon akustikalar eng fulli M5 CS bo'ladi. Братишка, qalay mashina? Zo'rmi? Katta bo'lsang olasanmi? Ha? Молодец. Sangachi, ukam? BMWmi, ukam? Ha, BMW. Bu mashinaga inshaalloh обзор olaman. Tushish ham qiyin, ne boru, mana bu joylarni ko'ryapsan. Sangacha BMW Mersmi? 6-3 Mers ko'rgansiz, to'g'rimi? Ha. 213larni nima deysiz? Farqi. Hozir lekin menga BMW bo'lib turibdi lekin bor. Ha. Bu mashinanichi katta bolalar emas, katta amaqilar haydi. Ha, yo'q. E. Oh. Обзор olamiz, xudo xolasa. Gap yo'q lekin. BMWmi? Mers. Voy, voy, gaplarim chaynalib ketyapti. Mersmi? BMWmi? Voy dod.